Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biz bugun Diso xor jamoasi bilan juda ham chiroyli maskanga keldik. Hozir sizlarga buni ko'rsatamiz. Ayni vaqtda hozir sayohat qilayotgan Diso xor jamoasini fikrlarini tinglaymiz. Ketdik. Sayohat haqida taassurotlaring qanaqa? Assalomu alaykum. Taassurotimiz вообще zo'r. Ko'z tegmasin, butun xor jamoamiz maza qilyapti. Bizga shunaqa chiroyli sharoitlarni qilib berayotgan rahbariyatimizga kattakon rahmat. Juda ham zo'r. Hammaga tavsiya qilamiz kelishinglarni. Не забывайте подписываться на наш канал. Rahmat. Sayohat haqida taassurotlaringiz? Sayohatga gap bo'lishi mumkin emas. Bu dunyo mo'jizalaridan bu Issiqko'l. Вообще so'z bilan ta'riflab berish buni qiyin. Faqat buni ko'z bilan ko'rib maza qilish kerak. To'ppa to'g'ri. O'zinglar kelsanglar ko'rasizlar. Bu virtual dunyoda qiziq emas. Shunaqa. Chegaradosh davlat. Xudo xohlasa, kelsanglar, mana shunaqa go'zallik ko'rasizlar. Hammani kutamiz unda. Sayohat haqida taassurotlaring? Вообще супер. Всем советую это место. Очень красиво, очень пейзажно, очень живописно. Всем советую побывать в этом месте. Очень красиво. Sayohat haqida taassurotlaringiz? Sayohat juda ajoyib bo'lyapti. Ustozimiz Muzaffar Kamol akaga juda ham katta rahmat aytamiz. Mana shu joylarga olib kelganlari uchun. Bunaqa joyda ko'rganimizdan juda xursandmiz. Живой deydiyu. Tabiiy Shvetsariyadan ham bormaganmiz, lekin zo'r deyishdi. Ajoyib, ekan. Juda ajoyib lekin. Rahmat kattakon hammaga. Rahmat. Sayohat haqida fikrlaringiz? I'm very impressed by this nature. It's just immaculate. The trees, the nature, the atmosphere, and I'm very happy that I traveled with this team because they also sang songs, and that was just very funny. Thank you very much. Ko'rib turganingizdek, o'zini urf-odatiga binoan bunaqa o'tovlar. Bu yerda домик chalarni ko'rishimiz mumkin. Ayniqsa bu yerni havosiga просто til ojiz. Shunaqa zo'r. Xullas, bir so'z bilan aytganda, keling, ko'ring, dam oling. Judayam mazza. Hammanglarga tavsiya qilamiz. Tog' bag'ridagi sayohatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hammanglarga katta rahmat. Ketdik. Лучший!